Oradan bir oy o'tib, Doktor Max bo'yicha sud ishi yana qayta tiklandi. Xabaringiz bor, o'tgan yilning 1-dekabr sanasida o'tkazilgan sud majlisida Doktor Max ishiga aloqador jinoiy ish materiallari qo'shimcha tergov uchun qaytarilgan edi. Mazkur jarayon qayta ko'rib chiqilishi bilan barobarida sudlanuvchilarga yana bir ayblov qo'shildi. Bu haqda Toshkent shahar sudida o'tkazilgan sud majlisida ma'lum qilindi. İkinci epizod bo'yicha Sinkravetr Protargi 184-modda 3-chi qismi ayb e'lon qilingan qo'shimcha ayblangan shaxslar jinoyat kodining 416-moddasi bo'yicha qo'shimcha epizod tariqasida jalb qilingan Sinkravetr Protargi jinoyat kodining 228-moddasi 2-chi qismi AB bandlari bilan 228-moddasi 3-chi qismi bilan shuningdek Talib Farux Mamurovichga nisbatan jinoyat kodining 228-moddasi 2-chi qismi B bandi bilan 228-moddasi 3-chi qismi bilan Nazarov Farhod Ahmedovichga jinoyat kodining 228-moddasi 2-chi qismi B bandi hamda 228-moddasi 3-chi qismi bilan ayb e'lon qilingan Tarirex 200 bo'yicha Tarirex O'rni bo'yicha Sinkravetr Protargi nisbatan jinoyat kodeksining 213-moddasi 3-chi qismi A bandi bilan 228-moddasi 2-chi qismi AB bandlari bilan 228-moddasi 3-chi qismi bilan Talib Farux Mamurovichga jinoyat kodeksining 214-moddasi 3-chi qismi A bandi 228-moddasi 2-chi qismi AB bandlari 228-moddasi 3-chi qismi bilan Nazarov Farhod Ahmedovichga jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-chi qismi AB bandlari hamda 228-moddasi 3-chi qismi bilan qo'shimcha ayb e'lon qilingan. Ma'lum bo'lishicha, yangi qo'shilgan jinoyat ishiga ko'ra, dori vositalarini qabul qilish natijasida jabrlanuvchilarga yengil va og'ir tan jarohati yetkazilgan, ya'ni bolalarni nogironlik holatlariga ham olib kelgani qayd etildi. Sud raisi bundan avvalgi ish va yangi qo'shilgan jinoyat ishi bo'yicha advokatlarga o'rganib chiqish uchun 5 kun muddat berdi. Ma'lumot uchun Doktor Max bo'yicha navbatdagi sud majlisi 10-yanvar kuni davom ettiriladi.